Aslında kızı başlangan, biz anlamda o zaman ayolla işlemekten. Klient kigen zahatı, kanakta tiz bir şey iskerek, tiz değil bilen. Gaz matası, adres ve karakol koşulgen. Hayır, lakin indi neyceden geliş, babşeyim, znaçit kursuz babşeyim zor eken de. Bu aynı söz bir ayolla da babi figür azgın üzülüş küçülür o. Nasıl zeki kelin çefası olarız, babşeyim baş kaçadı, bilinip duradı, şu bu azadı şovrumu kimler aradı. Lıham, asasen yoku kulavatken peytim de geledi kupunca. Ama uzun şahsen yokadigen, Dildora Kasim ben işler yokadı. Kup klientlere bir çikim yönerse halep gigen, interesini o. Çünkü hem bazı dizaynerle, başka yönerse kızı kıvattı. Assalomu alaykum, bizning ko'rsatuvimizning kuzatuvchilari. Bugun Fashion Friends loyihasida intervyu. Bugungi bizning mehmonimiz ham mezbonimiz Ozoda Showroom brendining asoschisi Ozoda Ishaqova. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Avvalambor, bizning taklifimizni rad etmay, vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Birinchi bo'lib o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot bersangiz kuzatuvchilarimizga. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Rahmat. Kelganingizdan xursandmiz. Sen xursandmiz, taklifimizga yordamingiz uchun. Rahmat. Men Ishaqova Ozoda, Ozoda Showroom brendi asoschisiman. 20 yildan beri faoliyat yurgizamiz. Shirkatgacha alhamdulillah, sekin-sekin rivojlanib boryapmiz. Kelajakda mana bundan katta ishlar qilish niyatidamiz. Bilamizki, sizning brendingiz 20 yil davomida tashkil topgan, lekin shu 4-5 yil ichida moda sferasida juda ham mashhurlikka erishdi. Bunga sababi nima? Qanaqa qilib bunaqa darajaga yetib keldingiz? 20 yil oldin ko'plab fasonlarni, interesli fasonlar qidirib kelgan, u paytda rivojlanmagan, sezagan uchun moda rivojlanishi pastroq bo'lgan. Sekin-sekin odamlar bir-birini bir-biridan ko'rib, biz aytgan liboslarni odamlar yetilab kelgan. Odamlarni o'zi baribir ko'plar biladi, eng zo'r reklama kiyib boshdan o'tkazgan odam o'sha ko'rganlar ustida turganini ishonchli reklama o'zi aslida. Ular bir-birini ko'rib kelishgan. Ko'plar u paytda internet rivojlanmagan. Keyin mana oxirgi 6 yillikda internet rivojlanishi boshladi. Shuning hisobidan internetdan o'zi ko'tarilib ketildi deb o'ylayman men buni sababini. Menimcha shu bo'lsa kerak sabab. Ko'proq sabab Instagram. Instagram. Unda keyingi savolimiz, Ozoda Showroom brendining DNKsi nima? Nimadan farqi bor boshqa dizaynerlarga qaraganda? O'zi mana shu 2016-yilda men anaqaga borganmiz. Moda Rossiyaga borganmiz. O'shanda o'zim hali bilmasdim. Men o'zim DNKmi o'sha paytda bilmasdim. Aslida nima yo'nalishda bo'lganimni, chunki har xil yo'nalishda tikanmiz-da biz. Vyacheslav Zaytsev pokazlari bo'lgan, taklif qilinganmiz. O'tda Burmatov degan moda prezident assotsiatsiyasini xo'jayini bo'lganlar. O'shanda aytganlarki, bizlarni chiqishlarini ko'rib chiqib alohida gapirganlar. Bu kolleksiyada men o'zini milliy libosini qo'rqmasdan Yevropa stilida chiqargan deb tashxis qo'yganlar bizada. O'shanda men shunaqa deb o'ylaganman, o'shanda men DNKni bilganman, shu milliy libosni bemalol Yevropa stili chiqarsa bo'lar ekan degan tashxis bilan chiqilgandek. Chunki bilaman, boshqa dizaynerlar kelincha qilishadi-da, nosizda kelincha fasonlari boshqa boshqachada bilinib turadi, shu bu Ozoda showroomi kiyimlari deb. Ikkiga yana bilaman, siz ko'proq yoshi katta ayollarga ko'proq kiyim qilasiz. Boshqa dizaynerlar bu narsa qilishda qo'rqishadi, chunki qiyin figuraga kiyim qilish juda ham qiyin. No, lekin siz buni uddasidan zo'r chiqasiz. Ish shundan ham menimcha ajralib tursangiz kerak. To'g'ri, haqiqatan ko'p. Ayniqsa o'zbek ayollarda ba'zi figura azgina buzilishi kuchliroq. O'shani hisobidan ko'plar bizga murojaat qiladi. Masha ko'proq bo'yi baland ko'rsatadigan, ozni ko'rsatadigan deb keladi. O'shanga mos fasonlar qilib qo'yganmiz biz. Endi kelajakda yana ko'rsatib boramiz, o'zimiz ishlamizam inshaalloh yana. Unda birinchi kolleksiyangiz fasonlari qanaqa bo'lgan va qayerda uni namoyish qilgansiz? Bizning birinchi kolleksiyamiz chet elga chiqish uchun baribir ularni hayratda qoldiradigan bo'lishi kerak. O'shaning hisobidan bizani ko'proq milliyligimiz bilan chiqsa hayratda qolishadi. Chunki menimcha bizning yo'nalishda ikkat bilan chiqqan yaxshiroq. O'shani o'ylagan holda men birinchi kolleksiyamga 2016-yilda gaz matosi, adres va qorakul qo'shilgan. Hattoki ichidagi matosini ham HB bo'yalmagan matodan qilganmiz. Hammasi natural matodan qilingan. U kolleksiyamda ko'plab joylarda baland baholangan. Chet el muxlislari sotib olishgan bu liboslarni.
Fransız ayolim hakikaten natural nasıl yaş koşadı ulu. Şu an satı olup yaş kurup giyişken. Şimdi birinci kolekciyiz iki katta bugün. İki katta bugün. Bu matfam. Şu an etkendi. Korkmasından benim olan hemen nasıl koşup uyguluştur bugündüm. Onu ondan ki kim bitti. Uz ekspoda namayış bugün. O da ki kimden ki moderasyadan ki bitti Fransız konsülü gelişken. UNESCO'dan ayolu gelişken. Şu an Fransız konsülü stvası ayol yoktururken kolekciyemiz anı birga samimiyatda pokaz qilamiz deb taklif berganlar. Keyin shu yerda birinchi ochgan showroomimda birga kolleksiya qilganmiz ular bilan samimiyatda. Birinchi ish joyingizni qachon va qanaqa qilib ochgansiz? Kim yordam bergan? Menimcha 20 yil oldin bo'lsa, juda ham yoshligingiz paytda bo'lgan. Unda men 23 yoshda bo'lganman. Aslida qizib boshlangan. Bizning avlodda o'zi ayollar ishlamagan. Men ishlayman deb o'ylamaganman. Bir kompyuter voqeada biz de küçüğünde bağırganımızda erkekler hali kimin sayar bulmadan, önce biz erkek iş yüzü geriye bulgan. Kiyin kopçeli, erkeklerimiz kutup kalışkendi, tez de bu meslemi şaşırıp, kiyin kaynanam etkiler, siz okuyansız, imin dikiş teknolojisi boyunca okuyan mı? Nega açmıyorsunuz, açın uz uzun uzun etkilsiniz de, hareket kılıp yanımızda payınet hana bulardık çıkın ergeni. Kiyin kaynatam, hocanımla yolda gelip, işlemiydi, geriyemez de, kiyin kaynanam, kaynatam boş bulup, qo'yur o'zingizga o'zining qarindosh urug'iga qilib yuradilar, mana shunaqa ko'chada yurmaymizlar deb o'zi shunaqa tarzda ochilgan bo'lgan. Keyin qaynotamli o'zlari chiqib, remontlar qilib, bosh qosh bo'lib, qaynonam bilan o'zligi xo'jayinimdan ko'ndirib, kichkinagina atelye ochib berishgan. O'sha yerda уже sekin-sekin klientlar yig'ilib, уже qarindoshga tarqab, tashqariga tarqab, уже odamlar tanishib boshlagan. O'sha yilda o'tgan, keyin уже ko'plarni ko'p klientlarim hech kim yo'q narsa xolab kelgan, interesniroq, niyam ishni hech kimda yo'qroq narsa xolagan ko'p klientlar. Keyin xo'jayinimni Dubayga borib yurardilar, keyin men ham qo'shilib borganman ular bilan. O'sha iloji boricha takrorlanmaydigan matolar olib kelishga harakat qilganman u yerda. Eksklyuzivniroq narsa xolashgandi ko'pchilik. Lekin sekin-sekin Dubayga ham qatnash boshlangan o'sha paytdan. Keyin sekin-sekin ko'paygan klientlar. 2016 yılda ko'chaning yuziga chiqqanmiz. O'shanda sekin-sekin o'sha yerda menimcha ko'p o'shani tanishgan deb o'ylayman. O'shanda de kakas men aytganingizdek 5-6 yilga to'g'ri keladi. Tashqaridan anaqa otingiz bo'lganda? Tashqarida brend bo'lgan. O'shanda brend bo'lib chiqqanmiz o'shanda. O'shaning uchun ham menimcha tanilgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ha, men o'ylardim, matolaringizni ham bozordan boshqa dizaynerlarga o'xshab olasiz deb, lekin hozir ko'rdim o'zim. Eksklyuzivniki hammasini o'zingiz bittalab olib kelar ekansiz Dubay Turkiyadan. Bemalol qo'rqmasdan zakaz berursa bo'lar ekan. Bemalol kelishingiz. Hech kimda yo'q, nepovtarimi kiyim bo'lar ekan, kiyib qo'yinglar. Shu kungacha qancha pokazlarda qatnashgansiz? Menimcha Instagramda ko'rdim, juda ham ko'p shaharlarga borgan ekansiz. O'shalar haqida aytib bersangiz. O'sha birinchi chiqishimiz o'sha moda Rossiya bo'lgan. O'sha 2016 yil. Shunaqa sekin-sekin o'sha taklifga tush boshlagan. Hozir qancha joyga borganingizni deyu aniq. Keyin Baku Fashion Week bo'lgan, Istanbulda, Kapadokiyada, keyin Fransiyaga ISP ga o'qishga malaka oshirishga borganmiz. O'sha yerda konsistan ichida ham mashin mehmonlar uchun pokaz qilganmiz. Liboslarimizni zakazlar olganmiz o'sha yerda ham. Dubayda ham bo'lgansiz. Dubayda ham bo'lganmiz. Juda ham ko'p. Ko'pligidan o'sha esda ham qolmaydi deng. Kolleksiyalar yaratganda qayerdan ilhomlanasiz, qayerdan motivatsiya olasiz, chunki bu уже yangi kolleksiya qiladigan paytim keldi, yangilik qilishim kerak degan. Dizaynerlik qobiliyati Alloh yuqtirgani uchun xohlagan joyda keladi. Ilhom asosan uxlayotgan paytimda keladi ko'pincha. Hammada shu kechasi keladi o'zi. Uxlayotgan paytimda kelib, o'sha kelduradi yangi fasonlarda, keyin turaman. Qo'limga nima tushsa topib, bola uyga chiqaman, qalammi, plomasterimi olib chizib, keyin yotib xotirjam yotaman. Ko'proq keyin safarga chiqqanlarimda keladi. Matallarni ko'rganda, tabiat paytida keladi, tabiatlarda yurganimda yaxshi ilhomlar keladi menga. Значит, atrofdagi hamma narsadan siz ilhomlanar ekansiz. Biram chiroyli narsadan. Hamma dizaynerda menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Ko'proq tabiatni ko'rib, ya'ni mato menda, misol uchun bozorga tushsam, matolarni ko'rsam, yangi narsa qilgim kelib ketadi-da. Siz oldingizga ham kelib, hozir voy, yangilik qilishim kerak dedim. Ko'zlari o'ynab ketdi matolaringizni ko'rib, biram rasman chiroyli ekan, o'zim yo'l birasi yoqdim. Sizga o'xshab
brand açmoqchi bo'lgan, kolleksiya qilmoqchi bo'lgan qizlarga nima maslahat bera olasiz? Nimalardan boshlasin? Nimalarga e'tibor berilsin bu moda sohasiga kirayotganda? Mana maslahatim yoshlarga, eng birinchi ustoz tanlash. Men maslahat beraman, chunki o'zimda ustoz bo'lmagan, menda qiziqish bilan ochilgan, shuning hisobiga ham sal-sekinroq ko'tarilish bo'ladi, chunki ustoz ko'rsa yaxshi deb o'ylayman. Chunki ustozning kamchiligini YouTube'larini ko'rib o'rganadi-da yoshlar. Ustoz yaxshi ustoz tanlashligini xohlayman. Ustozni undan so'ng sekin-sekin ishligini plan bo'yicha bajarsalar, maqsad qo'yishsa oldiligi, maqsad qo'ygandan keyin u maqsadga yetishga harakat qilishadi-da. Maqsad bo'lmasa har xil yo'nalishda kirib ketaveradi. Hammasiga qiziqib ketaveradi. Hammasiga qiziqib ketaveradi. Bir narsani ko'radi, ertasi kuni yana boshqasini ko'radi, qiyis kelib. Hozir yoshlar shunaqa chalkashib qolganda, chunki pokazlar ko'p, dizaynerlar ko'p, hammasini ko'rib, hammasini qilib ko'rgisi kelyapti, lekin o'zini yo'nalishini topa olmayapti. Yo'nalishini topish uchun nima qilish kerak sizning fikringizcha? Baba haqiqatan men aytganimdek, ustozni ko'rish kerak-da. Ustoz ko'rsa, uje biladi, qayerdan ketyapti. Masalan, men ustozni aybini ham hattoki ko'ra oladi, odam o'sha odam ustoz aybini qilmaydi uje. Lekin maqsadi bo'yicha ketsa, mana mashina qolasi ochaman, ketma-ketlik bo'yicha ketish kerak deb o'ylaymanda. Yo'nalishda mana yo'nalish tanlab olish kerak. Qaysi yo'nalishda ketmoqchi, klassikami yoki bo'lmasam qanaqa peshmat kelinchi O'zbekistonda baribir ko'pincha bizda milliylik kuchli bo'lgani hisobiga, to'yilar ko'p bo'lgani hisobiga kelinchi liboslar ko'p ketadi. Dizaynerlar ko'plar ham kelinchi yo'nalish bilan ketdilar, chunki 10 so'ra yo'nalishda o'tdi. Shuni bezaklar bilan yopsa ham bo'ladi aybini. Klassik yo'nalish kamroq. Yo'q, qiyinroq yo'nalish, hamma narsa chutkiroq, odamda qolib turish kerak. Hamma tomonlama hammani o'zini yo'nalishi bor. Vechernyi yo'nalishi ham bor, kelin ko'ngil libosni yo'nalishi ham bor. Menimcha hamma o'zini yo'nalishini tanlab olgani yaxshi. Uni o'sha ichki dunyosidan kelib chiqib tanlash kerak. Ato hammaga qarab bu narsa qotdi-yu, men ham qilaman deydi, bir xilda o'xshamay qoladi-da, keyin yoshlar tashab qo'yibdi. Bo'ldi, menga mosmas ekan bu yo'nalish deb, yarim yo'lni tashab ketishibdi-da. Napravleniyani bilib olish kerak. Men o'zimda haqiqiy napravleniyani, o'zim ham domlani aytganini qilgan deshadi. O'shanga o'xshab, men o'zimda yo, ba'zan sizniki bilinib turadi. Qanim uchun har xil yo'nalishdan bor. Chunki har xil yo'nalishga kelib qoladi-da, menga yiqitanqa ilhom keladigan payt kelinchi libosga ham kelib qolishi mumkin, klassik yo'nalishiga ham, hattoki palto, kelin ko'yniga ham kelib qolishi mumkin. Shuning hammasidan men o'zim sinab ko'raman, chunki endi bichig'ini bilsangiz, imini texnologiyasini tushunsangiz, qilib ko'rganingiz ma'qulroq deb narsam. Ko'rmaguncha bilmaysiz, qaysi biri sizniki, qaysi biri sizniki emasligini. Qiz bolaning garderobida eng uchta kerakli narsa nima deb o'ylaysiz? Menimcha klassik libos ham yaqin ketadi. Birinchi o'rinda menimcha klassikki liboslar bo'lishini maslahat berardim. Ikkinchi o'rinda kengroq bemalol kiysa bo'ladigan joyga chiqib qoladi. Men o'zimdan ham qiyos qilib aytamanmi? Uchinchisi albatta kechki menimcha o'tirishligi kiysa bo'ladigan libos bo'lishi kerak. Chiroyli ko'ylak. O'zbekistondagi top 3 dizayner. Men o'zimga shaxsan yoqadigan Dildora Kasimovaning ishlari yoqadi. Keyin Diyora Usmonovaning, Sadi brendini ham yoqadi. Keyin Zulfiya Sultonovaning ishlari yoqadi, chunki ularda o'zligini pochirkligi, DNKligi bor. Shu 3 dizaynerni men ishligi menga ko'proq yoqadi. Bilamiz, siz showroomingizda yana kurslar ochishadi. U kurslaringiz boshqa kurslarga qaraganda nima bilan ajralib turadi? Bizda konstruktorimiz avvalambor o'zimizda ishlagan konstruktorlar. Chunki ba'zi ko'pchilik kelgandan keyin men o'quv kursiga boshqa o'qituvchi o'zim ishimni boshqa ololmayman, chunki bizlarning ishlarini ko'rib keladi o'quvchilarimiz. Konstruktorimiz o'zida ishlaganlar, malaka oshib o'qituvchilik qobiliyatlari bo'lgani uchun ularni shu kursga o'tkazganman. Keyin ular ancha stajlari qotdi, bemalol boshqa davlatlar, chet el davlatlarining programmalarini o'qiganlar. Keyin o'sha aytganingizdek, yana ko'p o'zbek ayollariga qolib tushadigan ko'plar xolaydi. Kimdir keladi, "Mening qizim o'ziga tikadi, menga tikmaydi" deb keladiganlar bo'ldi. Chunki ayollar zaf figura bizilgani uchun o'sha narsani ham biz e'tiborga olamiz. Kelgan o'quvchilarning o'zligiga avvalambor yozdiramiz. Nima sababdan ozda showroomni nima kutgansizlar? Shuni haqida yozinglar. Keyin nima olib ketmoqchisizlar ozda showroomni? Qanaqa stillar bilan kelganingizni yozib beringlar deymiz.
o'shandan kelib chiqqan bizni o'qib chiqamiz de, o'shandan kelib chiqib qo'shimchalar qilamiz. Keyin bizanda masalan darsli vaqtda masalan 2dan 5ligacha bo'lsa, bo'ldi, shu soat to'xtadi emas. Bir xil tushunishi bor, bir xil ulg'romasligi bor, shuning hisobidan qolib o'rgatildi konstruktorimizni alohida bular uchun ishlaydi. Shu yo'nalishimizda ham menimcha farqlisa kerak balkim. Eng avvalo siz o'quvchilarni eshitar ekansiz, nima xohlashi. Chunki u boshqa hech qayerda yo'q. Men ham ko'p joylarda o'qib ko'rganman. Unaqa narsa hech kim qilmaydi. Bitta programma bo'yicha o'qitishadi hammani. Bilsa bildi yoki yo'q. Siz eshitib, yana tushuntirib, qo'shimcha darslar qilib berar ekansiz. Chunki bir xilda boshqa narsa o'rganaman deb keladi-da, bu yerda boshqa narsa o'rgatilishi ham mumkin. Voy, nima qilib o'ylamadim degan narsa bo'lmasligi uchun biz ular istiklarini ham oldin o'rganib chiqamiz. Shundan kelib chiqib, programmaga o'zgartirish kirgizamiz. Menimcha shu tarafi sizga eng katta plusingiz bo'lsa kerak. Hammani eshitib, o'zi xohlagandek o'qib ketadi. Yana sizda eskizlar ham chizish o'rgatishadi. Faqat tikish bichish emas, eskizlar ham bor. Mana eskizda faqat eskiz yo'nalishi emas, no mana bo'ladiku klient kelgan zahoti qanaqadir chizib berishingiz kerak, tezlik bilan. Kutib turish kerak emas. Masalan, endi qonun qoidasi bo'yicha chizsangiz ham vaqt ketadi-da. O'shaning uchun bizda minimallik oshirish kursimizda eskiz darsi bor, faqat tezroq chiziladigan variantini qo'yganmiz, chunki klient kutib qolmasligi uchun faqat eskiz bilan mashg'ul bo'lib o'tirmasdan tezroq chiziladigan variantini ham qo'yganmiz yo'lga. Unda sizning kelajakdagi maqsadlaringiz, ya'ni showroom ochish niyatingiz bormi yoki qanaqadir yoshlar uchun maktabmi? Kelajakdagi maqsadlarim albatta ko'p. Dunyo bozorlarida bizani liboslarimiz yaxshi ko'rib kiyishligini xohlayman. İnşallah katta katta eksport qilish niyatidamiz inşallah kelajakda. Niyatingizga yeting, kutib qolamiz tez kunda sizdan yangiliklarni. Yana yangi kolleksiya chiqarish niyatingiz bormi shu yaqin orada? Yoki qanaqadir pokazga borish? O'zi bizda ko'p-ko'p yangi chiqib turadi. Endi xudo xolasi inshaalloh niyatimizda bor, ya'ni yangi pokazlarga borish, xudo xolasi bu yoqni kuzatib boringlar. Inshaalloh surpriz, ya'ni yangi kolleksiyalar bilan yana boshqa davlatlarga chiqib, pokazlar qilamiz inshaalloh. Inshaalloh niyatingizga yeting, kutib qolamiz. O'zi siz Dubayda magazinizingiz bormi yoki Instagramga qo'ygan ekansizmi? Instagramimizda blogim, Instagramimizda bor, u yerdan dastavka qilib beramiz. Ama o'ylayman Dubayda magazinimiz bor inshaalloh. Tez kunda bo'ladi inshaalloh. Anu Aksan Altud bor-ku, uni ham Dubayda magazinlari bor. Mana sizga shunaqa bo'lsa kerak deb o'yladim. Yo'q, ularniki ham qildim. Bularning yo'nalishlari boshqa, meniki sal boshqacharoq-da. Onlayn qilamiz, lekin u yerda ham o'sha Instagram magazinimiz bor. Hozir kurslaringiz haqida gaplashdik. Kurslaringizda o'quvchilar qayerdan kelib o'qishadi? Boshqalarda ko'pincha viloyatlardan kelib o'qishadi-da, uzoqdan. Shu darajada o'qishlari zo'r bo'lganini sizda ham bormi? Shunaqa uzoqdan kelib o'qiydi? Asosan bizlar uzoqdan kelib o'qisa kerak deb o'ylayman, chunki asosan bizada ham viloyatdan kelishadi. Ko'plar qatnab o'qishadi. Yaqinda mana qo'ydik, Samarqandda har kuni qatnadilar o'qishlarga. Afrosiyob kelib yeta olaman, kechqurunga qaytib kelib yeta olaman. Ular o'zlari atelyerlari bor, u yerda bizada malaka oshirishga kelishdi. Bizning yo'nalishimizda ko'proq malaka oshirish, chunki сложный фасонли, ko'pchilik atelyerlari bor qizlar kelishadi bizada rivojlantirish sohasi bo'yicha imin atelye sohasini rivojlantirishda o'zim shaxsan o'zim darslarim bor. Keyin konstruktorimiz ham iminni yo'nalishi, kuchli yo'llar yo'nalishi bo'yicha dars o'tadi. Shuning uchun ko'proq bizda malaka oshirish test to'lagan gruppalarimizdan. Mana kechigindi Indoneziyada 2 yil oldin Indoneziyadan OZDP onlayn kursingiz qachon ochiladi deb qizimizni ko'p yozardilar. Keyin kelib oxiri ochmagan bizlar kutib kelib mana Indoneziyadan kelib o'qib. Oho. Safar o'zlari aslida qo'qonliklar 15 yillik stajim bor, o'zim ham mohir bezak tikuvchiman dedilar. Lekin bizada o'qish orzu qilib 2 yil kutib oxiri o'zlari keldilar. Qoyillik. Indoneziyadan kelish вообще, значит, kursiz вообще zo'r ekan-da. Rahmat. O'sha yerda turmushga chiqqanlar. Keyin kelib malaka oshirib ketib o'tdi. Indoneziyada atelyer ochmoqchilar, niyatlariga yetsinlar. Doim niyatlariga yetsinlar. Do'stlaringiz ko'p ekan sizda. Kurslaringiz haqida yana qanaqa yangiliklar bor? Onlayn kurs ochaman dedingiz. Ochish niyatingiz bormi? Onlayn kursimiz ustida ishlab boryapmiz, xudo xolasa. Juda kutayotganlar ko'p bo'lgani uchun endi bilimni onlayn tarzda yetkazib berish oson ish emas. U men qo'l uchida ocha olmayman. Shuning uchun juda ko'p o'ylab bu programmani tuzib chiqdik. Inshaalloh onlayn bo'yicha tushunarli, hammaga yetib boradigan darajada kurs
açıyoruz. Bu bizim yangiligimizden bittesi. Kim yetmeyen bu siz kere birinciden ama bizi bildik. Sizden bahşede hala reklama gelip çıkmayı görmedi. Yeni şunun üstünde işlememiz. Hatta halese online kursumuzda hem başka okuçuyla yok adı. Hızan okuçularımız bizden davonlu bulup geçtiğin haklıyımızı. Az da şuurumda okudum diyen namı bugünden ki gün. Kuşengi yarışı iş buluş geliyor öyle diyeyim. Okuçularımı bu gapı cüda kop kayıta ettim ben kayıta. Atilim oda açken kızlarımıza gelip ettim ben. Şu narsani o'zingizlarning DNKlaringiz bo'yicha yuringlar. Ko'p yaqimli iloji borchi, chunki ko'p yaqsiz rivojlanmaysiz-da, o'shani hisobidan. O'zingizning DNKingiz bilan yengillik bilan chiqa olasiz-da. Viloyatlardan ko'p bo'lgani uchun inshaalloh viloyatlar bilan hozir kontrakt tuzib boryapmiz. Franshiza qilib, o'zimizni o'quv kursimizni qilmoqchimiz viloyatlarda inshaalloh. Chunki u yerdan ko'proq bizga talab tushayotgani uchun ularla bilaman ishlamoqchimiz xato xolisa. Eng birinchi bob qattan ishmoqchisiz, sir bo'lmasa-ga. Hozircha Samarqand bilan gaplashamiz. Samarqanddan boshlaymiz. Inshaalloh hammasiga yeting. Biz mana hammadan birinchi bob bilamiz. Ozoda, biz suhbatingiz uchun rahmat. Juda ham ko'p ma'lumotga ega bo'ldik. Shaxsan o'zimga ham juda ham ko'p motivatsiya oldim. Uyga borib o'sha o'zim ham harakatimni boshlayman. Sizning ishlaringizga rivoj, brendingizga yanada kattalashishi tilab qolaman. Rahmat kattakon sizga. Rahmat sizga ham. Juda katta ishga qo'l uribsiz, chunki hozir yoshlarning eng katta so'raladigan, eng katta muammosi ko'p yoshlar, mana bundan 10 yil oldin ko'p yoshlar dizaynerga qiziqish juda kuchli bo'lmagan. Siz zo'r yo'nalishni topibsiz. Yoshlarning eng qiziqqan nuqtasini topibsiz. Chunki hamma hozir dizaynerlar mana shu yo'nalishga qiziqyapti. Ne ulega siz bitta feshka bo'lib chiqarkansiz. Yordam bo'lib ulega ozgincha ma'lumotga ega bo'lib ham ba'zir ham qiziqishi ortib yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lsa yaxshi. Sog' ishga qo'l uribsiz. Rahmat. Maslahatingizda ham kelganingiz uchun rahmat. Xursandmiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha like va comment kutib qolamiz.